Assalomu alaykum, Transimental kanalining obunachilari, hurmatli chorvadorlar, hammalarga sog' salomatlik, chorvalarga fayz baraka. Xo'p, chorvadorlar, kanalimiz obunachilari, bugungi videorolikimizda o'zim boqayotgan 3 ta порода buqalarimni sotuvga qo'ydim. Mana bittasi semental, mana shu. 1,5 yashar bo'ldi. Bir oylik sut endi paytida olib boqdim mana. Hozir mayda tug'ilgan, o'tgan yilgi mayda tug'ilgan va roppa rosa 1,5 yashar bo'ldi. Xudo xohlasa. Yeb ichishlari hamma yog'i joyida, sog' salomat. O'rib yuboradi. Yeyishiga gap so'z yo'q. Faqat silos, o't xolos. Rosa yemlashga tayyor bo'ldi. 3 oy yemlagan odam maza qiladi. Hozir bizda sotishga majbur bo'lib qoldik. Shuning uchun sotuvga qo'yganmiz. Mana orqalari hamma yog'i коробка. Chiroylik. Shoxdor, lekin bizni shox kuydirilmagan, o'zimiz O'zbekistonda tug'ilgan bu. Fermadan bir oylik paytida olib chiqqanman. Toza semental. Mana tuyoqlari ham stakan tuyoq mana. Ko'pchilik tuyog'iga qarab tozami, toza emasmi, shunisiga bilishib olar ekan shunisini. Yuvosh, yaxshi mana. Yeb ichishlari joyida. Xo'p, ikkinchisi Mickey Mouse. Panda. Ke o'tib tur bu yoqqa. Nariyoqqa borib tur. Panda 2 yashar bo'ldi bu. Buni olganimga 7 oy bo'ldi. Buni 7 oy boqdim. 2 yashar bo'ldi. Faqat silosda o'tda turibdi. Eti yaxshi, juda ariq emas. To'g'ri, bularga qaraganda ozgina ariqroq-ku. Lekin bo'y basti, etlari juda ham yaxshi. Bu 2 yashar bo'ldi, xudo xohlasa. Tish buzdi. Yemlashga tayyor bu ham. Xudo xohlasa 6 oy bo'ldi boqqanimga buni. 6 oy, 7 oy. Xo'p, uchinchisi mana limuzin. Ko'rganinglardek dahshati. Uzun limuzin shoxdor. Buni ham olganimga 7 oy bo'ldi. 7 oy, 8 oy bo'ldi buni ham olganimga. Hamma yo'g'i joyida, yeb ichishlari joyida. Behijolat mana. To'rtburchak коробка. Yem yemagan. Yemlaydigan akaxonlarimizga tavsiya qilamiz. 3-4 oy boqsa, o'zi 700 kiloga yetkazib qo'yadi. 700 kilo, 800 kilo. Hozirda o'zida bir 500 da atrofida bor. 500 kilo bor, xudo xohlasa. Yuvosh, uzuqar emas. Mana shu buqalarimiz, akalar. Xo'p. Pullariga keladigan bo'lsak, hammasini bir joyga, xo'p, qanchadan desam bo'ladi? Bir joyga 42 milliondan narx aytaman, akalar. Savdolashaveramiz, kami bor. Behijolat narsa. Mana. Mana ko'kraklari katta, gabaritlari chiqyapti уже mana bo'yinlari. 42 milliondan ozgina kami bor, akalar. Yakkalabga sotkim yo'q. Birdaniga uchovini sotaman. Kelishaveramiz narx-navolarini behijolat. Kelaverasizlar, telefon qilaverasizlar. Nomerim 88lik 987 88 81. Manzil Andijon viloyati Buloqboshi tumanida. Rayish, Yuqori Rayishda. Salomat bo'lasizlar. Fermerlarga fayz baraka. Salomat bo'lasizlar. Aloqadamiz har doim. Buqalarimiz shu mana. O'zim boqayotgan buqa. Salomat bo'linglar.